Assalomu alaykum fermer dehqon akalar, o'zimiz 80 sotixli makkaga yetib keldik yana. Bu yerga Vitagarmon Super Amofosdan tomir ko'paytirib, tomirni kuchaytirish uchun birinchi ishlovga berganmiz. Xudo xolasa ta'sirlari yaxshi. Mana o'q tomirlari bir qarich. Kovlagan joyimizgacha bir qarichdan ziyod joylari ham bor bayda. Bir qarichgacha kovladik, uzilib ketyapti endi. Endi makkani o'stirishga ishlaymiz. Yana qaytarib o'taman, bu makkalarimizga umuman mineral o'g'it pishirishga kelishganmiz. Bu makkalarni butunlay mineral o'g'it pishiramiz. Sepganlariga 17-kuni berdim. Nechinchi kuni sepdingiz aka? 20-kuni sepdilar, yomg'ir va boshqa sabablarga ko'ra, ob-havo nimalariga ko'ra. Sepilganiga 5 kun bo'ldi. 5 kunda bugun 6-kun bir qarichdan o'tgan. O'tgan videoda makkani holatini ko'rsatganman sizlarga. Ustiga kelib yana ko'rdik. Xudo xolasa keyingi videolarda yana qo'yib boramiz. Endi makkani o'stirib, tanasini baquvvat qilish uchun dori ishlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting.